Balansımızda körtür henüzdeki 20 tor dolar mavcud. Bu summalar heç kanakangi sarmayasız ve avtomatik tarzda işlap topulya ve bundan taşkara oldurup bu dasturdan 20 dolar ham çıkarıp olgan edik. Yani dastur 100% toladı dostlar. Kanday kalıp pul işlenadı, kanday plus yok ki minus tarafları boruş bu dasturunu. Batafsul video devamında bile polşingiz mümkün boladı. Hamaya salam sizler, yana Mr. Uzbek kanalı tomoşak ile yapsızlar. Hulyas barca kereceli silgılar apisyanada boladı. Ve albatta komentarıya biriktirilen holda boladı. Bundan taşkarı Telegram'daki ecmanişu 777 kanaldan ham topşingiz mümkün bir yurda. Fakat yana saytlardan taşkarı oşa saytlarını oldingi videolarını ham topşingiz mümkün boladı. Yani barca malumotlar mana şu Telegram kanalda joylaştırılgan. Xullas biz boshladik. Xullas sizlarga ko'rsatib o'tmoqchi bo'lgan saytim, ya'ni dasturim Honeygain deb nomlanadi. Bu dastur haqida Instagramda ham video qilgan edim. Juda ham yaxshigina prosmotr bo'lgan, ya'ni 750 000 prosmotr bo'lgan. Buni hozir ko'rsatib o'tishim mumkin. Mana 758 000 bo'libdi. Bu yomon emas va shuning orqasidan ko'pchilik odam ushbu dastur haqida to'liq video qilishimni so'rayapti va bunu hozir boshlaymiz va qanday qilib pul chiqarib olinishini ham, ya'ni Uzcard'ga qanday qilib pul chiqarib olinishini ham batafsil ko'rib chiqamiz. Xullas, birinchi bo'lib nima qilishimiz kerak bo'ladi? Mana bu opsionaldagi silkadan o'tganimizdan so'ng 3 ta tugmani bosamiz va bu yerdan download the app ni bosib, dasturni yuklab olishimiz kerak bo'ladi. Birinchi bo'lib, masalan, ko'pchilik so'raydi, nima uchun pul to'lashadi? Yoki bo'lmasa iPhone'ga bormi deyishadi. Bu yerda mana ko'rib turibsiz, iPhone'ga ham bor ekan. iOS'ga borligi, Android'ga ham borligi aytibdi. Hatto kompyuterga ham bor, Linux'ga ham bor, Mac OS'ga ham bor. Bemalol yuklab olishingiz mumkin. Endi ko'pchilik beradigan savol, tekin pishloq qopqonda bo'ladi. Nima uchun pul to'laydi bu saytda edi? To'g'ri. O'zini o'zi pul to'lamaydi. Bu sayt, masalan, ko'pchilik biladi, tekin VPN servislar mavjud va bu servislar, masalan, VPNni qo'shgan paytingizda sizning IP adresingiz o'zgaradi. Bu mana bu yerda ko'rsatilgan davlatni yoki shaharni, shahardagi bitta odamni IP adresiga o'zgaradi. Biz mana shunaqangi dasturlarni o'rnatib, u orqali pul ishlagan paytimizda ham bular aynan dastur egalari bizni IP'mizdan foydalanishadi va bizga o'xshagan mana shunaqangi VPNdan foydalanadigan odamlarga buni sotishadi va ular qandaydir saytlarga kirmoqchi bo'lgan paytida, masalan, bu ko'pchilik o'ylaganidek faqatgina hali mashinachisi va yoki hakerlar yoki nimadir emas, hakerlarga bunaqa dasturni o'zi keragi ham yo'q. Hakerlar sizni IP'ingizdan foydalanaman desa 5 daqiqalik ish, ya'ni dastur o'rnattirib sizga pul to'lab ham o'tirmaydi, siz bilmayap qolasiz hatto ular sizni IP'ingizdan foydalanishganini. Shuning uchun bu oddiygina VPN servislarga sotiladi. Sizning IP'ingiz va VPN servislarda o'zimizga, sizga, bizga o'xshagan odamlar, masalan, Binance O'zbekistonda hozir bloklangan va Binance'ga kirishlik uchun VPNni qo'shib yoki TikTok bloklangan, TikTokga kirishlik uchun VPNni qo'shib kirishadi. Oddiygina mana shunaqangi ishlarni bajarishlik uchun sizni IP'ingiz sotiladi do'stlar. Boshqa davlatlarda qaysidir sayt bloklangan bo'lsa, o'sha saytga kirishlik uchun obligatorli o'sha noqonuniy narsa bo'lishi shart emas. Aytib o'tganimdek, hakerlar sizni pul to'lamasdan turib, bunaqangi dasturni yuklatmasdan turib, bemalol 5 daqiqagacha sizning IP'ingizdan, hatto telefoningiz o'zidan ham foydalanishligi mumkin bo'ladi. Bunaqa juda bir sayoz fikrlash shart emas albatta. Xullas, mana shu uchun pul to'lashadi. Bizga qanchadir summalar yuklab olamiz va eslatib o'taman, o'zingizni asosiy telefoningiz emas, ikkinchi darajali yoki eskiroq telefoningiz bo'ladigan bo'lsa, ya'ni masalan, menda hozir akkauntimda Binance yoki kartalarim ulangan, ularni albatta tavakkal qilib ulashni xohlamayman. Bu dastur ishonchli bo'lgan taqdirda ham ulamayman va sizlarga ham tavsiya etmayman. Lekin bu degani o'sha kart raqamingizni o'g'irlaydi yoki boshqa emas, lekin ehtiyot shart, buni qilgan ma'qul, ya'ni qilmagan ma'qul. Ikkinchi eskiroq telefoningizga o'rnatib qo'yasiz. Uni ishga tushirasiz, buni hozir ko'rsatib o'taman qanday qilishni. Xo'p, ko'rib turganingizdek, bu ikkinchi telefonim, eski telefonim. Bu yerga CryptoTab'ni ham o'rnatib qo'yganman, ya'ni bu ham o'sha browser avtomatik tarzda mining qilib turadigan. Xullas, Honeygain'ga kiramiz va albatta bundan oldiniga o'sha aytib o'tganimiz saytdan ro'yxatda o'tib olasiz yoki dasturni o'zidan ham ro'yxatdan o'tish mumkin. Registratsiya degan tugmasi bo'ladi, o'shani bosib ro'yxatdan o'tasiz va mana bu 3 ta tugmani bosasiz, bo'lish degan bo'limga o'tasiz. O'zi ko'rsatadi, oldiniga birinchi marta kirgan paytingizda nastroykalarni to'g'irlashni ko'rsatadi, o'sha yerlarga bosasiz. Xullas, keyin nastroyka bo'limiga o'tamiz. Mana bu internetni ulashish va agar sizda Wi-Fi emas, mobil internet bo'ladigan bo'lsa, undan ham foydalanishga ruxsat berib qo'yasiz. Va sizda, masalan, menda hozir status gold tarifi, bu 100 GB beradi. Menga yetadi, masalan, qanchadir ishlatsa ham, bu dastur qancha, masalan, 15 GB ishlatsa ham menda megabaytlar tugab qolmaydi. Sizda agarda unaqa ko'p megabayt bo'lmaydigan bo'lsa, Wi-Fi'dan foydalangan ma'qul, chunki ko'p odam aytayapti, ko'proq megabayt yeb qo'yishi mumkin deb. Agar siz
internetdan foydalanishini ushbu dastur xohlamasangiz buni o'chirib qo'yasiz. Faqatgina Wi-Fi orqali ishlaydigan bo'ladi. Yoki yoqib qo'ysangiz, keyin bu yerda limit qo'yib qo'yasiz. Masalan, har oyga, masalan, 1 oyga 15 GB ketkazishiga roziman deb yoki o'zingiz xohlagan summani va batareyadan, ya'ni akkumulyatordan ishlashiga ham rozilik berib qo'ysangiz, o'sha faqatgina zaryadkada turgan payt emas, boshqa payt ham ishlab turaveradi. Va agarda mana buni atlusit qilib qo'yadigan bo'lsangiz, bu o'sha telefoningizning zaryadkasini to'xtatmasligi uchun sizni telefoningiz operatsion sistemasi bu dasturni o'chirib tashlamaydi, ya'ni ishlab turaveradi. Bunga rozilik berib qo'yasiz, ya'ni fonovi rejimda ham ishlab turishiga dasturni aytishcha daromadni yanada oshirar ekan. Yanglishmasam bo'ldi, boshqa nastroykasi yo'q, shularni qilib qo'yasiz. Buni bosmaganingiz ma'qul, ya'ni telefoningiz agarda eskiroq bo'ladigan bo'lsa, qotadigan bo'lsa, yongan paytida agar dastur ishga tushadigan bo'lsa, bu biroz nagruzka berishi mumkin telefonga, shuning uchun o'zingiz kirib ishlatganingiz ma'qul. Xullas bo'ldi, yanglishmasam o'sha bosh sahifaga o'tamiz. Xo'p, hozir bizda aktiv turibdi. Yuqorida ko'rib turibsiz $24 borligi va o'zim hozir hech qanaqangi trafik ishlatmaganligim yozilib turibdi. O'sha bir kun ichida bu yerda yanglishmasam sayt nozida yozilgan edi. Xo'p, masalan, bu yerda yozilgan ko'rib turganingizdek, hozir 1000 kredit xoniga endi deyapti, bu yerda 1 dollarga teng deyapti va biz har 10 megabaytimiz uchun bu yerda yozilgan ko'rayotgan bo'lsangiz 3 kredit olar ekanmiz. Ya'ni bu degani 100 megabaytimiz uchun 30 kredit, 1 gigabaytimiz uchun 300 kredit va 10 GB'imiz uchun 3000 kredit. Bu degani 10 GB dastur 10 GB sarflaydigan bo'lsa, bizga $3 beradi degani. Ya'ni mana bu hisoblashdan kelib chiqadigan bo'lsa, ya'ni 1000 kreditimiz bu $1 bo'ladigan bo'lsa, 3000 kreditimiz bu $3 bo'ladi. Buning uchun $3 ishlashligi uchun dastur bizdan 10 GB sarflash kerak bo'lar ekan va hisoblashingiz mumkin $20, ya'ni minimal qana ishlashligi uchun qancha kerakligini va bu nimaga bog'liq bo'ladi, bu yerda yozilgan, masalan, hozir o'tib ketyapti. Bu asosan bunaka saytlarda o'sha hozir aytib o'tganimdek VPN uchun sotilganligi uchun, VPNlar esa qaysi davlatni qurilmasi ekanligi, ya'ni qaysi davlatning IP'si ekanligiga qarab qimmat yoki arzon to'laydi va internet tezligi o'sha, masalan, VPNlarda qaysidir VPNda tezroq internet ishlaydi, qaysidir VPNda sekinroq ishlaydi va bular ham xuddi o'sha sizning internetingizni tezligi qanchaligiga qarab sizga pul to'laydi. Ya'ni ikkita faktor bo'lishi mumkin. Bu birinchisi internetingiz tezligi, ikkinchisi siz qaysi davlatdan ekanligingiz. Mana shularga bog'liq bo'ladi sizni bu yerda qanchalik ko'proq yoki kamroq summa ishlashingiz. Xullas, mana shu tarzda qo'yasiz, o'zi ishlab turaveradi. Mana bu Jump Task walletga o'tib, Jump Taskda ishlaydigan bo'lsangiz, buning uchun sizga ishlagan summangizga 10% qo'shib berilar ekan albatta. Bu endi o'zi boshqa sayt bo'ladi. Bu Jump Task dashboardga o'tadigan bo'lsangiz, xuddi mana shunga o'xshash bir boshqa saytga sizni o'tkazadi. Xo'p, endilikda pul chiqarishga keladigan bo'lsak, bu yerda pul chiqarishlik uchun mana bu requestni bosamiz. Bu video oldinroq yozib olingan edi, ya'ni birinchi marta pul chiqargan paytim yozib olingan edi. Va bu yerdan Jump ni bosamiz. Ya'ni hech qanaqa komissiya ham olinmaydi. PayPal albatta O'zbekistonda ishlamaydi, lekin bemalol kriptovalyuta orqali chiqarishimiz mumkin. Bu Jump kriptovalyutasi Binance'da yo'q ekan, lekin Trust Wallet'da mavjud. Bu yerdan nastroykani bosamiz, mana bu yuqoridagini va JMP deb yozadigan bo'lsak, avtomatik chiqadi va bunga o'sha mana bu galochkani qo'yib qo'yamiz va bizda paydo bo'ladi. Buning ichiga kiramiz va получить'ni bosib, adresni copyright qilib olamiz va biz saytiga qaytamiz, ya'ni Honegain saytiga qaytamiz. Albatta, bu Honegain saytiga kirishlik uchun siz dasturni yuklab olgan bo'lishingiz shart emas, ya'ni boshqa bir telefoningizga yuklab olib qo'yasiz va boshqa bir telefoningizdan, o'zingiz asosiy telefoningizdan saytiga kirib bemalol foydalanishingiz mumkin va chiqarib olish tugmasini bosamiz. E-mailimizga kod keladi, 6 ta raqamlik, buni copyright qilib olib mana bu joyga joylashtiramiz va verify tugmasini bosamiz va bizni $20.09 o'tkazib beriladi. 2 kun ichida, ya'ni 2 ish kuni ichida bizga o'tkazishligi aytilyapti, lekin 1 soat 2 soat ichida menga tushib keldi. Xullas, ko'rishingiz mumkin, 19.99 sent ga teng bo'lib keldi. Ya'ni komissiya emas, Jump tokeni, shunchaki o'sha Trust Walletda yoki birjadagi narxi tushganligi sababli bizda o'sha 10 sent farq qilyapti hozir. Xullas, endi bularni chiqarishlik uchun nima qilishimiz kerak bo'ladi? Bularni chiqarishlik uchun bizni ko'pchilik biladi, Trust Walletdan pul chiqarishlik uchun komissiya to'lash kerak bo'ladi. Uni qaysi setda ekanligingizga qaraysiz. Masalan, BNB BP20 setida bo'ladigan bo'lsangiz, qanchadir sentga teng bo'lgan, o'sha 5 sentmi, 6 sentmi, 10 sentga teng bo'lgan BNB o'tkazishingiz kerak bo'ladi. Albatta, minimal summa $3 tashkil etadi. $3 tashlab qo'yadigan bo'lsangiz, BNB da agarda Trust Walletingizga, bu sizga bilmadim 1 yil yetsa kerak o'sha $3ingiz, chunki har bir chiqargan paytingizda o'zi bor 5-6 sent
oladi. Xullas nima qilishimiz kerak bo'ladi? O'sha BNB'larni o'tkazamiz. Xo'p, meni BNB hamyonimda 10 sent bor ekan. Bizga bu pullarni o'tkazishlik uchun 16 sent yetishmasam kerak bo'ldi. Va buni boshqa bir hamyondan, masalan, MetaMask hamyonimdan men pullarni o'tkazaman. Masalan, 23 sentga teng bo'lar ekan mana shu summa. Xo'p, 20 sent biz o'tkazamiz hozir o'zimizni Turist Wallet'dagi BNB hamyonimizga. O'sha 20 dollarni chiqarib olishlik uchun. Va ko'rib turganingizdek sahifani yangilaymiz va 32 sent paydo bo'ldi. Bizning hamyonimizda endi bemalol chiqarib olishimiz mumkin bo'ladi. Nima qilamiz? Bu yerdan browser bo'limiga o'tamiz, ya'ni dApps bo'limiga o'tamiz va PancakeSwap ga kirishimiz kerak bo'ladi. Sizda yo'q bo'ladigan bo'lsa, bu yerda yuqoriga yozasiz va o'zimizni MetaMask hamyonimiz ulanadi, hech bo'lmasa avtomatik ulandi va mana bu joydan yuqoridan GMT tokenni tanlaymiz va pastidan mana bu yerdan qaysi valyutaga almashtirmoqchi ekanligimizni yozamiz. Masalan, USDT'ga almashtiraman. Qancha summa? Masalan, maksimalni bosib qo'yamiz. Bor summani o'sha 19 dollar 93 sentni o'tkazamiz. Confirm swap'ni bosamiz. Xo'p, birinchi, ikkinchi yillarda o'xshamasligi mumkin. Bu, ya'ni PancakeSwap biroz qotishi mumkin, chunki trafik katta bo'lganligi uchun, yanglishmasam va 2-3 marta sinab urinib ko'rasiz va ko'rib turganingizdek, bizda o'xshadi transaction receipt deb yozilyapti, ya'ni pullarimiz o'tkazildi. Xullas nima qilamiz? Endi qaytamiz. Bu yerdan, ya'ni X ni bosamiz va sahifani yangilaymiz va ko'rib turganingizdek, bizning USDT hamyonimizga 19 dollar o'tkazilganligi aytilyapti. Endi bularni chiqarib olishimiz kerak. Uzcardga qanday chiqaramiz? Birinchi bo'lib Turist Wallet'dan Binance'ga o'tkazib olishimiz kerak bo'ladi. Bu yerdan Atprovit ni bosamiz va Binance'ga kiramiz. Binance'dan USDT ni topamiz va USDT dan BIP20 setidagi adresni kopirovat qilib olamiz yoki BNB'ni o'ziga kirib kopirovat qilib olsangiz ham bo'ladi. Adresni joylashtiramiz, maksimalni bosib pullarimizni yozamiz va perevodni bosamiz. Va atiga 3 sent ko'rtirsangiz, atiga 3 sent komissiya to'lar ekanmiz. Boya kiritgan edik pullarni va potvrditni bosamiz. Pullarimiz o'tkazilish jarayonida ko'rib turganingizdek, bir necha daqiqalardan so'ng bizning Binance hamyonimizga tushib keladi. Xo'p, bizning pullarimiz tasdiqlandi. Ko'rib turganingizdek 19 dollar 93 sentimiz. Endi nima qilamiz? Endi Paponet bo'limiga o'tamiz. Bu yerdan strelkani bosamiz va spot kashlog yuqorida turish kerak bo'ladi. Paponet pasta va USDT ni tanlaymiz va qancha summa o'tkazmoqchiligimizni yozamiz. Va bizning pullarimiz Paponet bo'limiga, ya'ni P2P bo'limiga o'tdi. Endilikda P2P bo'limiga kiramiz. Va yuqorida uzisi turibdi, ya'ni so'm turibdi. Prodat bo'limiga o'tamiz va spot platadan Uzcard yoki Humo'ni tanlaymiz. O'zingizga ma'qulini albatta. Summani yozamiz, qancha summa o'tkazmoqchimiz. Masalan, 150 ming so'm yozib qo'yamiz bu yerda. Eng minimal summalarni ko'rsatadi va birinchida turgan odamga biz USDT'larimizni sotishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni prodat bo'limiga o'tib, 1 dollar kursi 12366 so'mdan biz 19 dollarimizni sotishimiz mumkin bo'ladi. Prodatni bosamiz, kolechstvoga summani yozamiz, 19.93 ni yozamiz. Lekin bu odamda ko'rib turganingizdek, o'zi atiga 26 dollar bor ekan va hammasini men sotib olib qo'ya qolaman. Siz o'zingiz qancha summangiz bo'lsa, o'sha summani kiritasiz. Va shundan so'ng sposob oplata tugmasini bosamiz va dabavit ni bosib o'zingiz karta kiritishingiz mumkin bo'ladi. Bu yerda masalan plusni bosib turib yoki kiritilgan kartangizni tanlaysiz. Xullas, prodat tugmasini bosamiz va bizga ushbu odam belgilangan summani o'tkazib berishini kutamiz. Agarda karta sizning nomingizda emas, boshqa biror nomida bo'ladigan bo'lsa, chatga kirib yozib ogohlantirib qo'yishingizni tavsiya etaman. O'sha karta egasini nomini yozib albatta. Xo'p, bu odam bizga ko'rib turganingizdek o'tkazib berganligini aytyapti. 321.762 so'mni. Kirib tekshirib ko'ramiz. 321.768 so'm bizga kelib tushgan ko'rib turganingizdek, ya'ni mana shunaqangi tarzda tekshirib o'rganimizdan so'ng haqiqatdan ham kelib tushganmi yo'qmi tekshirib olamiz va biz to'lovni qabul qildik tugmasini bosamiz. Va bo'ldi do'stlar, ko'rib turganingizdek bitta dasturdan biz to'laqonli Uzcard yoki Humo kartalarimizga pulni chiqarib oldik. 321.768 so'm. Hech qanaqangi sarmoyasiz va qiyinchiliklarsiz, eng asosiysi avtomatik tarzda saytga kirib ko'radigan bo'lsak ham, bu yerda to'lov o'tkazilgan, ya'ni requested tanishmasim tasdiqlandi degani bu. Xato tarjima qilgan bo'lsam, kommentariyada to'g'rilab qo'yasiz. Xullas, dastur to'lovda haterlar nima deyishidan qat'iy nazar, deyarli barcha videolarimda isboti bilan ko'rsatib o'tganman mana shu tarzda pul to'laganligini yoki ishlash mumkin ekanligini. Va bu dasturni plus yoki minuslariga kiradigan bo'lsak, o'sha video boshlarida aytib o'tish esimdan chiqibdi, plus yoki minuslar mavjud, ya'ni ko'proq summa ishlashlik uchun ikkita ish qilish kerak bo'ladi. Yoki saytda yozilganidek, bitta akkauntga 10 tagacha telefon ulash mumkin deyilgan, bitta akkauntga o'sha 10 ta
telefon ulaşingiz yoki masalan 2ta, 3ta, 4ta, 5ta telefon ulab qo'yishingiz mumkin yoki ikkinchi qiladigan ishimiz daromadni oshirishlik uchun bu referral chaqirish, ya'ni ko'plab referallar chaqirishimiz kerak bo'ladi. Shu orqaligina ko'proq ishlashimiz mumkin bo'ladi. Yo'qsa bu dastur orqali uncha ham ko'p ishlash qiyin. Voy aytib o'tganimdek 10 GB sarflaydigan bo'lsangiz, ya'ni 10 GB dastur ishlatadigan bo'lsa, bu 3 dollar to'laydi degani. Bu yanglishmasam katta ehtimol bilan kuniga 1 yoki 2 GB ishlatadi deb eshitgan edim. Bu ham sizning internet tezligingizga qarab albatta. Xullas, ko'rib turganingizdek hammasi haqqoniy va haqiqat va shunga o'xshash boshqa foydali videolarni ham Mr. Uzbek kanaliga o'tib ko'rib chiqishingizni tavsiya etaman. Va albatta kanalga obuna bo'ling, qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Videoga like bosing va fikringiz yoki savollaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Hamma yomat, salomat bo'ling.